Xan ordusida katta marosim o'tkazmoqchi ekan. Aqlli bolalarni qizitib berish taklif qiladi ekan. Alen, biz xan ordusiga berib o'ynaydigan bo'ldik. Ilk aqlli sipoya degan gaplar nima gaplar u? Bilamsan? Kitobdami aniq yozilmagan. Spy degan gap so'z harakati siliq bo'lib qoida yo'singa bo'ysunish deganlikdir. Xon ordusi? Dada, xon ordusi qandoq esil yemekliklar bor? Turli yemekliklar bor. Ner turish. Adabli balalarning oldi bilan yurish turishi joyida bo'lishi kerak. Oldi bilan eng aqalli turish holatidan boshlaymiz. Turgan vaqtimizda ko'krakni tik tutib, qursaqni ichiga tortib, ikki qo'limizni tuz tashlab, ruhli turishimiz kerak. Turdi, adab qoida o'rganayotganda narsa yeyishga bo'lmaydi. Oğlum seni ağılı geldim. Bay hocam, ben balalarga savoq beryapman. Kadir mollam, endi sizni avar qilmay, o'g'limga bir esil zodi mollam taklif qildi. Bundan keyin mening gapimni anglaysan. Shunda qilsang, haqiqiy esil zodi bo'lib chiqa olaysan. Oğlum, bu senin yeni ustasın. Teşhikmi mollam? Sening azroqmi asosan yo'qkan. Esilzodi bo'lish uchun ko'p tirishish kerak. Mollam, menda tangichiq. Amasa bolamni topshirdim juma. Dada! Qaytib kel. Ayak berib tuz tur. Tez bo'la. Qarab tur, ha? Assalomu alaykum. Mana shundoq. Peshini ko'tar. Qo'sog'ini tiqa. Peshini ko'tar. Beliniga. Peshini ko'tar. Beliniga. Ko'tar, egil. Oğlum, ustasının gibini anla. Esil zodlardan bol. Alen, Akila, bana be. Akila, bana. Oydan. Turdi, qandaq mengish bu? Turdi, esilzodlarning salimini bizga ko'rsatib qo'ymamsan? Assalomu alaykum. Bu mening yangi ustozim o'rgatgan esilzodlar salimi. Biz berib o yangi ustozingni ko'rib kelaylik. Qani o yangi ustozing? Mana bu mening hozirgi ustozim. Assalomu alaykum esilzodi ustoz. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Nimaga kulasizlar? Tarbiya ko'rmagan nimalargasizlar? Mollam, nima bo'ldi? Neden degan yavoyi balla bu? Bayg'o'jam, sizlar taklif qilgan bu ustoz eng aqlli salomlash harakatini bilmaydi ekan-ku. Mening baginim o'rdi salimi. Albatta o'xshamaydi-da. Nasirdan bilmaganligin qalaymiqan so'zlamay kerak. Tompay balla ekan. Mato'lig'i chiqib o'tiribdi. O'g'lingiz agar ular bilan birga yuradigan bo'lsa, ugunishda alg'i besishi tas. Nasirdan yana ketmay tursizlar-ku. Bundan keyin uyimga kelguchi bo'lmanglar. Sho'lgiyani aytib. Qara atdinga. Naring eslizodiga o'xshaydi sening. Haqiqiy eslizodlar hargiz murosimga qizolinish uchun qatnashmaydi. Kursug'im yechib ketdi.
Aldamchi. Nasırdan o mollam bek eskiken meni tabağa yigil koymadı. Orduq barmayman. Bo'ldi, meni qo'yib-ver. Yo'q, bo'lmaydi. O meni urdi, tabağa yigizmaydi. Ma'qul. Meni qo'yib-ver. Bo'lamdi. Bu ishni menga topshir. Van xo'jayin, qanday esilmalaringiz bor? Hammasi esa. Mollan, qarang, bu mening do'konim. O tarafni ijaraga beryaptim. O tarafning hammasi. Hey, qarab masanga manda. Bayxo'jam, oldi tarafda musobaqa o'tkazib yetibdi. Futqonlarga tangi berdi ekan. Tangi beramdi ekan. Bizlar berib qarab baqaychi. Yurtur. Mana. Marhamat molla. Yurtdoshlar, do'stlar, non yeganga tangi beriladi. Non yeyishni baslashtiriladi. Kim birinchi bo'lib tayyorlangan non yeb bo'lsa, 8 tangiga erishadi. Tizimni tish boshlandi. Kelinglar. Tizimni tish boshlandi. Kelinglar. Men tizimday. Turdi, birinchi bo'lib tizimlatdi. Yana qaysinglar ba? Man. Men tizimlayman. 4 odam bir guruhga musobaqa boshlandi, ha? G'ayrat qilinglar. Boshlanglar. Musobaqa mag'asir keskin ilib berilmoqda. G'ayrat qilinglar. Bu tarafga mayirlar qarab baqayli. Ha? Yana mi g'ayrat qilinglar. Kichik do'stlar, yengilib qolmanglar. Sizlarmi g'ayrat qilinglar, ha? G'ayrat qilinglar. G'ayrat qil bolam. Ko'pchilik o'zinglar yaxshi mahirlarga madad beringlar. G'ayrat qil bolam. Yaxshi. Qaranglar, o bardashlik beramadi. Musobaqa halqiliq bosqichga qadam qo'ydi. Hozir faqat turdi bilan Mavi Isildadi mo'llarga qoldi. Ularga madad beraylik. Qani kim chempion bo'la oladi ekan, ha? Tanga faqat chempion bo'la mansub. G'ayrat qilinglar. Hal qilg'uch payt yiqilishib qoldi. Mavi Isildadi mo'llar 5 nonni bir aqli yutib Turdi inimiz afsuslanarlik ichida chempionlik bilan xo'shlashdi. Rahmat. Tangini chiqa 8 tanga. Bir aldamchi kazatning podsho mazgipining esil zoti qilib tikirvag'in qarmamdigan. Sen kim? Meni qo'rqitman dema. Asıl aldamchi o'shmonda. Men ordu muhofizatchisi Abbas. Abigim, bir qo'shiqni tilayman. Men aslida bir sargardon edim. Selim boyga bir eslizadi mollam kerakligini anglab, ozroq tangi undiray degan edim. Bayxo'jam, bayatin Selimon o Isildadi mo'llamning non yegan oltini ko'yganlar. Men uni to'lamayman. Shohning yorlig'i. Shoh olilari Nasriddinni o'rdiga kirib marosim qatnashishga taklif qildi. Olilar qaysqonlar. Olilar qaysqonlar. Olilar